Bezamashina manda bel og'rig'i ko'p bo'ladi. Menga uzi shartmi? Ha, to'g'ri savol berdingiz. Bel og'riganda faqat belni o'ziniki emas, ko'proq ichki a'zolar sabab bo'ladi bel og'rig'iga. Sabab masalan oshqozon ichak kasalliklari ham belga beradi og'riqni. Masalan o't qopi kasalliklari ham va o't yo'llari kasalliklari belga beradi og'riqni. Shuning uchun o'zi shart, bu holda shart deb o'ylayman. Masalan bel og'riqni o'zinikimi yo yo'qmi bilish uchun ham shuni исключить qilish uchun bir o'zi qilgan ma'qul. Oshqozon ichak traktini. Masalan, o't qopida tosh chiqib qolishi mumkin. Yoki bo'lmasa yo'g'on ichak o'tar joyida appenditsitda qanaqadir muammolar bo'lib qolishi mumkin. Yoki malitasiga, kichik chanoq bo'shlig'i a'zolaridan, matka va bachadan ortiqlarida nimadir bo'lib qolgan bo'lish holatlari bo'ladi. Shuni birlamchi aniqlash usulini va tezkor, oson usulini bu o'zi aniqlab beradi.